Jigar, kommentariyaga IDingizni yozib qoldiring, qiyin emas-u. Hammaga salom, sizlar bilan Situas. Короче, bu videoni o'zida 10 ta 360 UC o'ynamoqchiman. Bilaman, bu menga juda ko'pga tushib ketadi, lekin sizlar поддержка ga turgan ekansizlar, men sizlardan 100 sini ayamayman. Bo'ldi, shartlarga keladigan bo'lsak, shartlar uncha qiyin emas. 3 donagina shart bor. 3 dona shartni to'liq bajarib, sizlar 360 UC ga ega bo'lishinglar mumkin. Birinchi sharti mana shu videoni kommentariyasiga IDingizni yozing. Qancha ko'p yozsangiz, shuncha yutish ehtimolingiz oshadi. Ikkinchi sharti mana shu videoni 3 dona eng yaqin o'rtog'ingizga yuborib qo'ying. 100% yuborib qo'ying. Osongina-yu. Uchinchi muhim sharti Telegram kanalimga obuna bo'ling. Chunki g'oliblarni men Telegram kanalimda aniqlayman. Telegram kanalimda ссылка si Instagram profilim biosida bo'ladi. Ya'ni xuddi shu ko'rsatilgan joyda bo'ladi. Telegram kanalimga kirasizlar va obuna tugmasini bosasizlar. Xudo xohlasa, keyingi videomda aynan siz yutib olishingiz mumkin. Hammaga xayr.